Shuncha vaqt yashadim, lek nima qildim? Nimani buzdimu, nimani qurdim? Ahamiyat kasb etdimi biror gap so'zim? O'tgan vaqt oldida yorug'mi yuzim? Balki qarab turgandir bu samolardan menga eng qadrli aziz insonim, bergan ishonchin oqlay olarmikinman degan savol qiynar meni har onim. Ne kunlar o'tmadi bunga yetguncha, o'tdi yana bahor, yoz, yana bir kuzim, gullab so'ldi ham kecha ochilgan g'uncha, lek shu vaqt oldida yorug'mi yuzim? Yangi yil ham kirib kelmoqda mana, barchamiz uchun bu eng muhim sana. O'tgan yilni sarhisob qilishga axir bizga kerak qandaydir ajib bahona. Ha, to'g'ri, qolib ketdi o'tmish ortimda, ma'ni yo'qdir uni eslashga balkim. O'zgartirolmasman, bilaman, lekin shu o'tmishim oldida yorug'mi yuzim? Hammamiz ham qilganmiz ba'zi xatolar, kechira olmasmiz balki o'zimiz, lekin olgandirmiz ham yangi saboqlar, bundan ochilgandir balki ko'zimiz. Vijdonim bor ekan charchamasman men, shu savolni berishdan o'zimga o'zim. Shuncha vaqt yashadim, ammo lekin men o'tgan vaqt oldida yorug'mi yuzim? Keling, endi quraylik yangi kelajak, eski xatolarimizni takrorlamasdan, to'g'ri yo'lni tutaylik endi vijdonan, eng muhimi o'zimizga qarshi bormasdan. Vijdonan yo'l tutsam agarda o'zim, haqiqat oldida yorug'dir yuzim.